Assalomu alaykum, aka ukalar. Bugun Farg'ona viloyati Quva tumanidan, mana qo'y bozoridan. Aka ukalar, bularda aka nechtasi qo'chqor, nechtasi sog'liq? Beshtasi qo'chqor, to'rtta sog'liq. Narxlari nechi pul bular? Narxlari 22 dan kami bor. 22 dan qo'y suya, qo'chqor. Qo'chqor, sog'liq Sog'liq. 22 dan kami. 2 million 200 mingdan, aka ukalar, mana narx so'rayapti Bitta dehqon qo'chqor, bitta akamiz. sog'lig'ini 21, 42 sotdim, 21. Bitta qo'chqor, bitta sog'lig'ini 21 dan beribdi, aka ukalar. Mana kimga kerak bo'lsa, maqsad sotish deyapti. Nomeringizni aytib yuboring, aka. 91lik 91lik 290 290 10 10 82. 82. Aka ukalar, bemalol telefon qilib, qolgan ma'lumotlarni o'zidan olaverasizlar. Yana bor. Yana bor ekan, akalar. 20 tacha bor. 20 ta bor ekan, dehqonchilik ekan akamizga. Uyda. Uyda ekan, Telefon akalar. qilsa bo'ldi. Telefon qilaverasizlar Доставка si bor, bemalol, доставка labosi bor ekan o'zida, доставка larni qilib berar ekan, aka ukalar.